Mana tanidingizmi? Yo'q. Xo'p, men matematikadan o'qituvchiman. Sizga savolim bor edi. Ha, tanidim. Tanidingizmi? Sardor teacheringiz. Sizga ham eksperiment qilamiz. Matematikani o'zi o'qiganmisiz? Matematika o'qimaganman. Qaysi universitetda o'qiysiz o'zi? Jahon tillar. 9 kara 8 nechchi? 2. O, zo'rku. Xo'p, 49 kara 18 nechchi? 18 kara 6 masalan qarang. Mana shu 18 ni 6 ga ko'paytirish uchun просто 18 ni ikkita qismga ajratib olishingiz kerak. 10 bilan 8. 10 bilan 8. Ha, tushun, nimaga bitta 10 lik qilsak osonroq chiqadi. Masalan 18 ni keyin 6 ga ko'paytirsak, 10 ni 6 ga ko'paytiramiz. 60 bo'ladi. 6 kara 8 48. Bo'lki 60 ga 48 qo'shib qo'ying og'zaki sirasi. 18. Ha, krasavitsa, molodets. O'rgandingizmi? Точно, endi tekshirib ko'ramizmi? 35 ni 12 ga ko'paytiring og'zaki. Hozir o'rgatgan taktikam bo'yicha 30 nima qilishingizni ham aytib qiling-da. 12 ga ko'paytiramiz. 30 ni 12 ga ko'paytiramiz, keyin 5 ni 12 ga ko'paytiramiz. Molodets. Ikkalasini qo'shib yuboramiz. Molodets. 30 ni 12 ga ko'paytirsangiz, necha bo'ladi? 60. Molodets. I 60. 360 ga 320. Krasavitsa, molodets. 420 chiqdi. 55 ni 12 ga ko'paytiringchi. 55. 55 ni 12 ga ko'paytiring. Qani siz kalkulyatorni? Aha. 360. Krasavitsa, molodets. Vashi zo'r gap yo'q. Qalay o'rgatar ekanman? Zo'r. Zo'rmi? Kvalifikatsiya qo'yinglar. Rahmat. Пока, пока, пока.